Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, muhtaram teletomoshabinlar. Toshkent telekanalining to'g'ridan-to'g'ri efirida ochiq muloqot ko'rsatuvining navbatdagi soni. Bugungi ko'rsatuvimizda tibbiyot sohasida Toshkent viloyatida amalga oshirilayotgan ishlar xususida suhbatlashamiz. Studiyamizga Toshkent viloyati hokimligi mas'ul xodimlarini, shuningdek viloyatda faoliyat ko'rsatayotgan davlat va jamoat tashkilotlari vakillarini taklif qilganmiz. Xush kelibsizlar. Ochiq muloqot har doimgidek to'g'ridan to'g'ri efirda. Studiyamizga 214-16-97, 214-16-98, 214-16-99 raqamli telefonlar o'rnatilgan. Viloyat aholisi mavzu bilan bog'liq savol, taklif, mulohazalarini ushbu raqamlar orqali bizga yetkazishlari mumkin. Shuningdek, ko'rsatuvimiz ijodkorlari tomonidan Toshkent viloyatida tibbiyot tizimida olib borilayotgan ishlar sizni qoniqtiradimi? Mazmunida SMS so'rovnoma o'tkazilmoqda. Siz 1700 raqamlarini terish orqali ha yoki yo'q degan mazmunda biz mana shu SMS so'rovnomada faol ishtirok etishingiz mumkin bo'ladi. Demak, ko'rsatuvimizda Toshkent viloyati sog'liqni saqlash boshqarmasi boshlig'i To'raqul Arziqulov ishtirok etyaptilar. To'raqul aka, aytingchi, joriy yilning o'tgan vaqti mobaynida tibbiyot sohasida qanday o'zgarishlar ro'y berdi? O'tgan yillarga qaraganda tubdan farq qiladigan. Marhamat. Albatta, assalomu alaykum. Ijtimoiy sohalarni olib qaraydigan bo'lsak, eng ko'p e'tibor tibbiyot sohasi bo'layotganligiga hech kimda shak shubha uyg'otmaydi. Albatta, mana shu oxirgi 3 yil mobaynida eng ko'p qaror, farmonlar muhtaram prezidentimiz tomonidan imzolangan qaror loyihalarini eng ko'p mana 70dan oshig'i tibbiyot sohasida bo'lganligi bu hech kimga sir emas. Albatta, mana shu qarorlarni, farmonlarni ijrosi har bir yo'nalishda, tibbiyotning har bir yo'nalishida o'z aksini topib kelmoqda. Jumladan Toshkent viloyatida ham albatta mana shu joriy yilning 6 oylik mobaynidagi ishlarni tahlilini olib qaraydigan bo'lsak, albatta mana shu tibbiyot sohasiga qaratilayotgan e'tiborlar, jumladan bu moddiy texnika bazasini rivojlantirish, tibbiy asbob-uskunalar va dori-darmonlar bilan ta'minlash hamda qator yana bir tadbirlar, shu bilan birgalikda respublikadagi ilmiy amaliy markazlar tomonidan o'tkazilayotgan chuqurlashtirilgan tibbiy ko'riklar va viloyat sog'liqni saqlash boshqarmasi tizimidagi viloyat davolash profilaktika muassasalari tomonidan o'tkazilayotgan qator tadbirlar orasida bu o'z aksini topib kelmoqda. Buni umumiy kasallanish turlarini qaysi bir yo'nalishdagi larga qarab pasayganligini, onalar o'limini, go'daklar o'limini kamayganligi, shu bilan birgalikda mana shu tibbiy jihozlar bilan mana shu faqat 6 oy mobaynida bizni viloyatimiz mana shu 8 million 700 000 AQSh dollar mobaynida tibbiy jihozlar olganini o'zi ham mana shu Toshkent viloyatiga qilinayotgan katta e'tiborlarni biri deb bilaman. Rahmat. Endi To'raqul aka, yutuqlardan xabarimiz bor. Mana shu salomatlik 1, 2, 3 dasturlari bo'yicha bugun qishloq vrachlik o'sha punktlardan tortib markaziy poliklinikalargacha eng zamonaviy asbob-uskunalar bilan jihozlandi. Masalan, moddiy texnika bazasini o'zi hamma mana shu tizim yaxshi ishlab ketdi degani emas, to'g'rimi? Lekin bugun viloyatda hal etilishi lozim bo'lgan ko'plab muammolar bor tibbiyot sohasida ham. Keling, mana shu suhbatga kirishimizdan oldin eng asosiy va birinchi o'rinda hal etilishi lozim bo'lgan bir 3 ta muammoni sanab bering, shu atrofida suhbatlashamiz. Albatta, mana shu tibbiyot sohasidagi eng asosiy indikatorlardan biri bu birlamchi tibbiy sanitariya xizmati. Bu qishloq vrachlik punktlariga, qishloq oilaviy poliklinikalariga va ko'p tarmoqli markaziy poliklinikalariga o'sha bemorlarimizni qatnovi va sifatli birlamchi tibbiy xizmat olishida. Ikkinchi yo'nalishimiz albatta bu mana shu statsionar xizmatida, ya'ni o'sha tuman va shaharlarda statsionar xizmatini malakali o'sha talab darajasida amalga oshirilish yo'nalishi. Albatta, mana shu keyingi yo'nalishlarimizdan biri mana shu onalik va bolalikni muhofaza qilish, onkologik kasalliklarni erta aniqlash, mana shu nogironliklarni erta aniqlash yo'nalishida mana ona va bola skrining yo'nalishidagi qator ishlarni amalga oshirish bu hozirgi asosiy ishlarimizni ko'rsatkichini ko'rsatadigan omillardan biri bo'lib hisoblanadi. Albatta, mana shu hozirgi olib borilayotgan ishlarda hal qilinadigan ishlar ko'p. Albatta, mana shu jihozlar bilan to'ldirilgani, qurilishlar bilan oxirigacha yetkazilgani bu eng asosiy bizlarni o'sha ishimizni ko'rsatishga
asosiy omil bo'ladigan faktorlardan biri, lekin eng birinchisi bu vrachlarni, o'rta tibbiyot xodimlarini malakasi va ularni mana o'z ishiga bo'lgan munosabatini mana shu yo'nalishda to'laqonli olib borishi deb o'ylayman. Albatta bu sohada bu yo'nalishda qilinadigan ishlarimiz ko'p. Mana shu yo'nalishda aytib o'tmoqchiman. Mana shu uzluksiz ta'lim tizimi, uzluksiz malaka oshirish jarayonida Toshkent viloyatida ham mana shu suhbat jarayonida yana aytib o'tamiz. Bu sohada ham ishlar olib borilmoqda. Rahmat. Lekin bir narsani aytishimiz kerak. Toshkent viloyatida hali ham moslashtirilgan binolarda faoliyat ko'rsatayotgan poliklinikalar bor, to'g'rimi? Hali ham ichimlik suvi bilan to'liq ta'minlanmagan qishloq vrachlik punktlari bor, to'g'rimi? Tez tibbiy yordamni uzoq masofalarga belgilangan muddatda yetib borishi bilan bog'liq muammolar bor, to'g'rimi? Va yana bir qancha omillar va eng asosiysi aholining tibbiy madaniyati yetarli bo'lmaganligi uchun o'tkir yuqumli kasalliklar va masalan o'sha onkologik kasalliklar bilan bog'liq ko'rsatkichning oshib borayotganligi, vaqtida tibbiy ko'rikka murojaat qilmayotganligi bilan bog'liq muammolar ham bor, to'g'rimi? To'g'ri gapingiz. Mana shu Toshkent viloyatining geografik joylashuvini olib qaraydigan bo'lsak, albatta mana shu bitta Ohangaron tumanimizni o'zi taqqoslab qaraydigan bo'lsak, Farg'ona viloyatidagi Andijon viloyatini hududiga teng keladi. Albatta mana shu Ohangaron tumanida hamma joyda aholi yashaydi. Albatta u joyni har biriga o'z vaqtida 103 xizmatimiz tez tibbiy yordam xizmatini yetib borishi, mana shunga malakali xizmat ko'rsatishi, mana shu har bir o'sha uyma uy, xonadonma xonadon qamrab olishni o'zi albatta katta mehnatni, katta bir nima deydi, mana shu harakat ishlarini talab qiladi. Albatta qilinadigan ishlar nihoyatda ko'p. Mana hozir o'zingiz aytib o'tdingiz, moslashtirilgan binolarda eski, buni mubolag'asi aytishimiz mumkin, agar qaraydigan bo'lsak, eski kolxoz idoralarida hozirgacha faoliyat ko'rsatayotgan qishloq vrachlik punktlarimiz, qishloq oilaviy poliklinikalarimiz mavjud. Bejizga mana muhtaram prezidentimizning 40-67 qarorlari asosida Toshkent viloyatida 68,5 milliard so'mga 29 ta obyekt ishlari olib borilayotgan edi. Davlatimiz rahbarini 1-3 iyun kunlari tashriflari mobaynida tibbiyot yo'nalishiga, sog'liqni saqlash yo'nalishiga 300 milliard so'm pul yana qo'shimcha ajratildi. Siz o'zingiz xabaringiz bor ekan, Toshkent viloyati respublika miqyosida ichimlik suvi bilan ta'minlanish yo'nalishida afsus pastki o'rinlarda bu qator o'sha ma'ruzalarda ham aytib o'tildi. Shuning uchun mana hozir ajratilgan 300 milliard so'm pul 71 ta obyektda hozir qurilish, ta'mirlash ishlari olib borilmoqda. Yil oxirigacha nasib etsa, mana shu qurilishlarimiz yakuniga yetsa, bizda keskin ijobiy o'zgarishlar bo'ladi va buning izidan o'sha malakali tibbiy xizmat ko'rsatish sifati yanada oshadi. Rahmat. Siyosiy partiya vakillari ham studiyamizda ishtirok etishyapti. Ular ham mana shu elektorat bilan ishlash jarayonlarida, saylovchilar bilan uchrashuvlar jarayonlarida aholining tibbiy soha, tibbiyot sohasida kechayotgan islohotlarga munosabati qanday bo'lyapti? Aholi rozimi mana shu tibbiyot sohasida amalga oshirilayotgan islohotlardan viloyatda? Marhamat. Assalomu alaykum. O'zbekiston Milliy tiklanish demokratik partiyasi Toshkent viloyati kengashi deputatlik guruhi ijrochi kotibasiman. Avvalambor bugungi mana shu juda ham chiroyli bir davrada o'tiribmiz. Man mana shu hamkorlik haqida to'xtalmoqchiman alohida. Juda ham o'rinli muammolarni ko'tardingiz. Albatta, bugun el sog'ligi bu yurt boyligi. Mana shu yurtda taraqqiyotiga o'zining hissasini qo'shadigan har bir O'zbekiston fuqarosi albatta mana shu sog'liqni saqlash borasidagi mutasaddilarga, mana shu joyda o'tirgan mana shu muhtaram insonlar yordam berishimiz kerak hisoblaymiz. O'zbekiston Milliy tiklanish demokratik partiyasi Toshkent viloyati kengashi 2016 yilda sog'lom ona va bola yili davlat dasturini amalga oshirish borasida, chunki bizning dasturiy maqsad vazifalarimizda mana shu xalqimizni sog'lig'ini saqlash hamda mana shu yuqumli kasalliklarni oldini olish borasidagi hukumatimiz tomonidan olib borilayotgan dasturlarni ijrosiga imkon darajasida biz ko'mak berishni o'z oldimizga maqsad qilib qo'yganmiz. Shu yilda natija qanday bo'ldi? Shu yildan boshlab qarang, 2016 yilda Quychirchiq tumani eng chekka qishlog'i, Yulduz qishlog'ida biz mana bularni xabarlari bor. Sog'liqni saqlash Toshkent viloyat boshqarmasi hamda Quychirchiq tuman tibbiyot bo'linmasi hamda eng bizga katta yordam bergani bu hukumatga qarashli bo'lmagan sog'lom avlod uchun xalqaro xayriya jamg'arma fondi bilan mana shu tadbirni boshladik. Bu yerda yana bitta narsa. Biz har safar borib, doktorlarni olib borib, mana bunaqa qilish kerak, mana bunaqa bo'ladi, sog'lom turmush tarzi degan quruq tadbirga borib ma'ruza qilmadik, balki amaliy yordamga o'tdik. Afsuski, shu aytganingizdek, bugun mana
Ohangaron tumanida mana shu tadbirni mana hozir ham davom etyapti. O'sha joydagi Shovoz mahalla fuqarolar yig'indik 30-chi maktabda mana shu hamkor tashkilotlar bilan yana navbatdagi tibbiy ko'rik o'tkazilmoqda. Biz bunda nimaga erishdik? Eng asosiysi bitta narsa ma'lum bo'ldiki, bugun o'sha uzi apparatlariga juda ham ehtiyoj katta aytganingizdek. Odamlarga agar o'sha ularni bugun nima deydi, tibbiy madaniyatni oshirmoqchi ekanmiz, albatta ularga yordam berishimiz kerak. Albatta mana shu uzi apparatlarni yetishmasligi yoki EKG masalasida. Masalan, bir aniq statistikalar bormi? O'rganish olib borilganda buni qanaqa oqibatlarga keltirib chiqaryapti mana shu apparatlarni yetishmasligi? Mana qarang, masalan, Parkent tumanida yaqinda bo'lib o'tdi 300 dan oshiq aholi tibbiy ko'rikdan o'tgan. Mana shu joyda endi to'g'risi ayollarimiz hatto navbat talashganda. Chunki yoki bu yerda endi masala nimada? O'sha qishloq vrachlik punktlarida yoki bugungi kundagi o'sha qishloq oila poliklinikalarida mana shu uzi apparatlarning yetishmasligi yoki ikkinchi sabab. Balkim o'tta o'sha tibbiy ko'rikdan o'tishi qimmatligidir. Bu masala ham bor, lekin mana shu biz ozmi ko'pmi? Mana shu xayriya tashkiloti, Toshkent boshqarmasi, tuman, shahar tibbiyot bo'linmalari bilan amalga oshirgan ishlarimiz natijasida qarang, 250 milliondan ortiq sum mablag'ga yetib boradigan dori-darmonlar bu tekinga tarqatilgan. Hamda u yerga biz o'sha mutaxassis doktorlarni ham taklif etganmiz. O'sha joyda masalan uyda o'tiradigan ayollar bor, yosh bolali ayollar bor, ayniqsa keksalarimiz bor. O'shalari hammasi yordam berildi va eng asosiysi partiyamiz tomonidan mana o'sha Bo'stonliq tumanida o'tgan tibbiy ko'rik natijasida Fatxulloh Ahmedov degan Bo'stonliq tuman kengashi deputati bor. Ikkita birinchi guruh nogironlariga Shermetova Hilolaxon hamda Yo'ldosh Shaliyev Sherzodbeklarga nogironlik aravachasini homiylik qilib o'sha joyga yetkazib berdilar. Bu ham bo'lsa o'sha bizani mana shu sog'liqni saqlash boshqarmasi bilan siyosiy partiyalar yoki nodavlat tashkilotlari hamkorlikdagi ishimiz bu albatta yaxshi natija beradi deb o'ylayman. Toki muammolar bor ekan birgalikda hal qilish bu hammamiz vazifamiz. Rahmat Ibrohim aka. Tadbirkorlar va ishbilarmonlar harakati O'zbekiston Liberal Demokratik partiyasi elektorati deputatlarini saylagan bir saylovchilar tibbiyot sohasidagi islohotlarga qanday munosabat bildiryapti bugun? Avvalambor assalomu alaykum. O'zbekiston Liberal Demokratik partiyasi Toshkent viloyati kengashidan Xolmatov Ibrohim bo'laman, xodim. Xususiy tibbiyot sohasini avvalambor xizmatlarni keng yo'lga qo'yish borasida xususiy tibbiyot muassasalarini ko'proq biz jalb qilishimiz kerak. Birgina Toshkent viloyatida sog'liqni saqlash boshqarmasi statistika ma'lumotlariga qaraganda 448 ta xususiy tibbiyot muassasalari mavjud hozirgi kunda. Bevosita 2019 yilda o'zida 48 taga yaqin tibbiyot muassasalari tashkil etilgan. Xususiy tibbiyot muassasalari. Xususiy tibbiyot muassasalari. Undan tashqari mana 29 ta investitsiya asosida xususiy tibbiyot muassasalari tashkil etilgan bo'lsa, ularga hozir mana aytishlari bo'yicha 300 milliarddan mablag' sarflanyapti. Lekin bevosita o'sha xususiy tibbiyot muassasalarini o'sha yerdagi rekonstruksiya ishlari, o'sha yerdagi aholiga sifatli qilib xizmat ko'rsatishlari uchun deputatlar bu sohada qanday vakolatda o'rin tutyapti? Chunki biz o'ylaymizki, avvalambor elektorat vakillarimiz, tadbirkorlar va fermerlarni qo'llab-quvvatlash borasida bo'lsa, xususiy tibbiyot muassasalari ham o'sha tadbirkor sifatida biz qarashimiz kerakki, o'sha joylardagi mahalliy deputatlar qishloq vrachlik punktlari bo'ladimi, xususiy tibbiyot muassasalari bo'ladimi, ularda bevosita saylovchilar aholiga yaxshi xizmat ko'rsatish uchun nazoratini olib borishlariga to'g'ri keladi. Yaxshi, qilinish kerak bo'lgan ishlar haqida gapirish Ibrohim aka yaxshi, lekin qilinayotgan ishlar O'zbekiston Liberal Demokratik partiyasi keyingi vaqtda xususiy tibbiyot sohasini rivojlantirish bo'yicha ko'plab tashabbuslar bilan chiqyapti. Lekin Toshkent viloyatida 48 ta xususiy tibbiyot muassasasi ochilganligini aytyapsiz. Bu juda ham kam ko'rsatkich Toshkent shahriga nisbatan. Lekin imkoniyat nuqtai nazaridan, iqtisodiy salohiyat nuqtai nazaridan Toshkent viloyatining ham bir imkoniyatlari qolishmaydi. Nima uchun? Nima omillar sabab bo'lmoqda xususiy tibbiyotni rivojlanishiga to'siq bo'lyapti? Nimalar? Endi xususiy tibbiyot muassasalarida o'sha Toshkent viloyatida, ayniqsa Toshkent shahrida ham bu joy masalasiga, yer masalasiga bog'liq bo'ladi. Toshkent viloyatida yer ko'p-ku shaharga qaraganda. Yer ko'p. Lekin hali hamma joyni CT'lar egallab olmadi-ku, to'g'rimi? Xususiy tibbiyot muassasalarini o'sha avvalambor biz o'sha investitsiya asosida xususiy tibbiyot muassasalarini rivojlantiradigan bo'lsa, investorlarni biz ko'p jalb qilishimiz kerak. Bevosita o'sha tadbirkorlar ham joy masalasida kommunikatsiya masalalariga
katta e'tibor qaratadi. Bu borada mana sog'liqni saqlash boshqarmasi juda keng ko'lamli ishlar amalga oshirilyapti. Lekin bu yerda o'sha partiyaning o'rni haqiqatdan ham sezilarli darajada bo'layotgani yo'q. Lekin mana kelgusi bu yilgi dasturimizda biz 5 ta o'sha 7 ta yo'nalishimizdan 5 ta dastur qilib yo'nalishni belgilab oldik. Yangi dasturimizda ijtimoiy soha vazifalarini ham belgilab oldik. Bu yerda o'sha xususiy tibbiyot muassasalaridagi xizmatlarni bevosita nazorat qilish ham bog'liq bo'ladi. Rahmat, xususiy tibbiyot haqida gap ketganida bir qanaqadir bir latifamiz bir so'z yodimga keladi. Bir inson aytadiki, davlat muassasasi bilan xususiy tibbiyot muassasasini qanday anglaymiz deydi. Davlat tibbiyot muassasasida baxila pullik, xususiy tibbiyotda bu tekin beriladi deydi. Masalan, mana mijozga bo'lgan munosabat. Xususiy tibbiyot rivojlanishi, mana Toshkent shahri misolida aytadigan bo'lsak, davlat muassasalarini ham bir innovatsion yondashuvlarga olib kelishiga sabab bo'ldi. Masalan, MDS o'sha klinika birinchi ochilgan yillarini eslaylik, bizda qanday edi ko'rsatkichlar? Elektron ro'yxatlar qayerdan kirib keldi? Birinchi xususiy tibbiyot olib keldi mana shu tibbiyot sohasidagi yutuqlarni. Bundan keyin masalan ko'plab tibbiyot muassasalari, ularda o'sha raqamli o'sha ultratovush apparatlari bo'ladimi, boshqa jihozlar kirib kelishni boshladi. Shundan keyin bir raqobat muhiti bugun paydo bo'ldi. Hattoki bugun bir komil ishonch bilan aytishimiz mumkin, mana shu Toshkent shahridagi ayrim xususiy klinikalarni ko'rsatayotgan narxi davlat muassasalarinikidan arzon bo'lsa, arzon hattoki qimmat emas. Ular har bir mijozga o'sha ma'lum skidkalarni, o'sha chegirmalarni taklif qilyapti bugun. Xuddi shunday tibbiyot davlatimiz rahbari bejiz aynan xususiy tibbiyotga e'tibor berayotganlar yo'q. Aynan mana shu hududlarda ham raqobat rivojlansa, aholining tibbiyot xodimlariga bir ishonchi oshsa, millat sog'lom bo'ladi. Xalq sog'lom bo'ladi. Sog'lom xalq, sog'lom millat buyuk ishlarni amalga oshirishga qodir bo'ladi albatta. Kuni kecha dasturimiz ijodkorlari viloyatning bir qancha tuman va shaharlarida bo'lib mavzuimizga oid bir lavha tayyorlab qaytishgan. Hozir rejissorimizdan mana shu lavhani efirga uzatishlarini so'raymiz. Keyin suhbatimiz yana davom etadi. Marhamat Mirkomil aka. Qadrda dastlabki manzilimiz Nurafshon shahrining Toshkent yo'li ko'chasida joylashgan O'rta Chirchiq tuman tibbiyot birlashmasining ko'p tarmoqli markaziy poliklinikasi. Poliklinika ro'yxatnomasida elektron qabul, elektron navbatni tashkil qilishda muammolar bor. Sababi internet tarmog'i bir maromda ishlamaydi. Ko'rib turganingizdek, shifokorga bo'lgan navbatda oxir ko'rinmaydi. Biz ginekolog qabuliga skrining tekshiruvidan o'tish uchun kelgan bemorning onasini suhbatga tortdik. Mana o'chirtga yozildik. 42-chi bo'ldik. Mana sekin-sekin o'tkazyapmiz hammasini. 9:30 da kelgansizlar. 9:30 onlarda kelganmiz. Shu o'rinda bir mulohaza, soat 11:20 daqiqa o'tgan bo'lsa, bemorning qachon navbati keladi? Balkin bu vaqtga kelib shifokorning ham ishi tugar. Xullas shunaqa gaplar. Endi esa tibbiyot birlashmasining tug'ruq bo'limini ko'zdan kechiramiz. Tug'ruq bo'limida homilador ayollar uchun qulay sharoitlar yaratilgan. 5 kun bo'ldi. Farzandim dunyoga keltirdim. Doktorlarimiz juda yaxshi. Hamshiralar ham tili shirin. Yaxshi qarashyapti. Ovqatlarini vaqtida shu opke bo'zlari shu kosalarimizga suzib berishib qarashyapti. Bolam ham yaxshi. Bu yerda e'tiborimizni tortgan yana bir jihat. Tibbiyot birlashmasiga kirib chiqish yo'lida avtomobillarning tirbandligi, to'xtab turish joyi yo'qligi, yo'lovchilar yo'ldan o'tish uchun maxsus belgilar o'rnatilmagan. Bu esa o'z navbatida bu yerga kelgan fuqarolarga talaygina noqulayliklar tug'dirmoqda. Hech bo'lmasa maxsus turargoh tashkil etilganda ham bu muammolarga chek qo'yilarmidi? Yo'limizni davom etib Toshkent yo'li ko'chasida joylashgan tez tibbiy yordam bo'limiga keldik. Chaqiriq vaqtida yetib borish masalasida muammolar bor. Chaqiruvlarni vaqtida bajarilyapti hammasi. O'tirib turganda ta'mirlash masalasi ozgina sal kamera uzilish bo'lib qolishi mumkin. Lekin yetkazib o'sha to'xtab qolgan mashinalarni boshqa yo'q hisob. Ta'mirlash masalasi ozgina yordam berilsa, radio aloqa nimalar vositalarini jihozlab berilsa, yana ham yaxshi bo'lardi. Tez yordam bo'limida davlat tomonidan hamma dori-darmon bilan ta'minlangan 42 turdagi, undan tashqari o'zimizning rezervdan byudjet asosida 6-7 xil turdagi dorilarni ta'minlangan. Dori ta'minoti bo'yicha bizda hech qanday muammo yo'q. Bizda vizitlarni kechikishimizga, bemorlarning uyida manzilini topilmasligiga sabab bo'ladigan bir ikkita muammolar bor. Ya'ni bu tez tibbiy yordam mashinalarini ratsiya bilan ta'minlamaganligi va uni ustiga yana har bir mahallada, ko'ylada uylarni nomer bilan yoritilmaganligi,
hamda tez yetib borish uchun o'sha yo'llarni ta'mirlanmaganligi, chiroqlar bilan yoritilmaganligi bu bizda vizitlarning kechikishiga sabab bo'lmoqda. Nurafshon shahrining Yuksalish ko'p tarmoqli oilaviy poliklinikasiga kirib bordik. Bino ta'mir talab va yo'laklar chiroqlari ishlamasligini hamda yoritish chiroqlari kuyganligiga guvoh bo'ldik. Poliklinikada tish shifokori va jarrohlar shifokorlar yo'qligi ma'lum bo'ldi. Sharoit yaxshi bo'lmasa-da, shifokorlar qo'ldan kelgancha aholiga yordam berishga harakat qilmoqda. Hozir keluvdim, shahardan MRT-ga tushib keldim, Shohidovdagi ko'rinishga. Направление yozib beradi. Yaxshi, hammasi muomlali. Xonash хорошо работает. Да, они обход делают постоянно, тетрадь у нас есть, записывают. Если кто больной есть, сразу они вызывают, все, лечение назначают, потом отправляют в центральную больницу. А так врачи у нас молодцы. Хирург ёк, нейропатолог ёк, окулист ёк бізді мәсәлі, лор ёк. Үшін Тойтепеге барыш керек, кіті транспорт қылы. Ринген ёк, ринген мәсәлі қылы. Мазасы ёк адам кіті транспорт қылы бар омейді. Скорилем яқшы ішілейді кечәсі. Har doim chaqirsangiz o'sha 1 minutda ichida yugurib keladi. Ha, tez yetib kelishadi. Angren shahar tibbiyot birlashmasiga qarashli 2-chi oilaviy poliklinika va bolalar shifoxonasi bitta binoda joylashgan. 2-chi oilaviy poliklinika 700 kishiga mo'ljallangan. Aholiga qulaylik yaratish maqsadida uning binosida ijtimoiy dorixona ham tashkil etilgan. Undan ko'zlangan maqsad aholini arzon va sifatli dori-darmon bilan ta'minlash. Dorixonani ko'zdan kechirib, ularning narxi bilan qiziqdik. Qizig'i ko'chadagi ba'zi dorixonalardan ko'ra bu yerda narx biroz baland. 100 o'ringa mo'ljallangan 18 yoshgacha bo'lgan bolalar shifoxonasida biohimiya va klinik laboratoriyasida tasvirga oldik. Umumiy holati qoniqarli. Salomatlik 3 dasturi bo'yicha shifoxonaga zamonaviy tibbiy asboblar ajratilgan. Salomatlik 3 loyihasi bo'yicha oxirgi tibbiy asbob-uskunalar mana keltirilmoqda. Undan tashqari markazlashtirilgan tartibda UzMed Impix tomonidan mana 2 hafta oldin yangi tipdagi jahon standartlariga, texnologiyasiga mos keladigan operatsionniy stollar, EVL apparatlari, soyasiz operatsionniy lampalar, harakatlantiruvchi soyasiz operatsionniy lampalar, narkoz apparati va bir qator tibbiy asbob-uskunalar bilan ta'minlandik. Yangi tug'ilgan chaqaloqlar patologiyasi bo'limi 25 o'ringa mo'ljallangan. Bo'limning umumiy holati qoniqarli, ammo palatadagi harorat belgilangan me'yordan yuqori ekanligi aniqlandi. Angren tumanidagi 4-chi oilaviy poliklinika 1972 yilda qurilgan. 4 qavatli uyning 1-chi qavatiga moslashtirilgan binoga joylashtirilgan. Bino eskirib, devorlari ko'chib tushayotgani, suv quvurlari palapartish o'tkazganligi va kuzatuv moslamasi o'rnatilgan bo'lsa-da, uning ishlamayotganligi aniqlandi. Obod mahalla dasturi bo'yicha 4-chi oilaviy poliklinika uchun 3 milliard 900 million so'm mablag' ajratilgan. 3 qavatli bino qurilish ishlari boshlangan. Obod mahalla dasturi bo'yicha, prezident qarori bo'yicha yangi mana 11 bu yil joriy yilning 11 may kunida bizda yangi qurilish boshlandi. Bugungi kundagi zamonaviy talabga javob beradigan 3 qavatli yangi 4-chi oilaviy poliklinikasi qurilishi boshlandi. Bunga Obod mahalla dasturi bo'yicha 3 milliard 900 million pul ajratilgan bo'lib, bugungi kunda mana o'zingizlar ko'rib turibsizlar, poliklinikamizning 2-chi qavatida ishlar olib borilmoqda. Ijodiy guruh Ohangaron tuman tibbiyot birlashmasiga qarashli markaziy shifoxonasining rentgen diagnostika xonasiga kirib, bir necha muammolarga duch keldi. O'z ishiga mas'uliyatsiz yondashgan quruvchilarni deb shifoxona xodimlari jabr ko'rmoqda. Ko'rib turganingizdek, qurish ishlari to'liq yakunlanmagan. Deraza romlari ishlamaydi. Yuqori kuchlanishdagi simlar ochiq holatda. Boz ustiga qo'l yuvish jihozlari ham yaroqsiz qoldi. Qiziq, bu chala bitgan binoni kim qabul qilib olgan ekan? Biz bu masalaga oydinlik kiritish maqsadida mas'ullardan birini suhbatga tortdik. Mahalliy byudjet tomonidan 2017 yilda 250 million pul ajratilgan. Ushbu 3ta xonani rekonstruksiya qilish maqsadida qurilish quruvchi tomonidan 2017 yil noyabr oyida boshlangan bo'lsa, 2018 yil aprel oyida 250 millionga qo'shimcha yana 80 million so'rab, mablag' so'rab, limitdan tashqari mablag' so'rab bular murojaat qildi. Biz moliyalashtirishga boshqaga kiritilmaganligi sababli o'sha 80 million top bera olmaganimiz hisobga olib, qurilish oxirigacha yetkazilmay qoldirib ketildi hozir. Smeta tuzilganmi? Smeta tuzilgan, 250 millionga smeta tuzilgan. Smetada hamma xarajatlar kirgizilgan shu yerga. Bular smetadan tashqari yana 80 million talab qildi quruvchi, o'sha 80 million top bera olmaganimiz oqibatda mana oxirgacha yetkazilmay, rentgen diagnostika bo'limimiz mana remont chala ahvolda, aholiga tibbiy xizmat ko'rsatyapmiz hozir shu ahvolda.
ko'rsatilgan kamchiliklari bedaras va ko'p. Ventilyatsiya bo'limi mana oxirigacha yetkazilmagan, 3 ta ventilyatsiya bo'limi oxirigacha yetkazilmagan. Konditsioner qo'yilishi kerak bo'lgan, konditsioner qo'yilmagan va holimizni oxirigacha yetkazib yopish kerak bo'lgan, oxirigacha yopilmagan. Mana bu atablinalarimiz hammasi MDF bilan yopilgan bo'lishi kerak bo'lgan. Hojatxonamizda ventilyatsiya tizimi o'rnatilmagan, quruvchi tomonidan shu kamchiliklar bo'lgan. Biz hamma joyda ham shunday muammolar mavjud degan fikrda mutlaq yiroqdamiz. Biroq mavjudlarini ham bartaraf etish vaqti keldi. O'ylaymizki, bugungi muloqotimiz ishtirokchilari mavjud muammolar yuzasidan mulohazalarini bildirishadi. Muhbirlarimizga rahmat deymiz. Mana hozir lavhada ko'rdik, to'g'ri hamma joyda ish to'g'ri tashkil qilinmagan deb aytib bo'lmaydi. Hamma joyda vijdonan o'z ishini bajarayotgan o'sha soha xodimlarini ko'ryapmiz. Aholi minnatdorchilik so'zlarini ham aytmoqda, lekin oz bo'lsa-da bu joylarda kamchiliklar yetarli ko'rinib, mana aks etib turibdi. Mana bir majmuada ko'rsatib o'tildi, o'sha ayollarning navbat kutib o'tirishi. Issiqda bir ortiqcha hojat, buni tasvirlashga hojat yo'q, to'g'rimi? Masalan, ayniqsa kechagi o'tgan kungi issiqlarni bir tasavvur qiling. Navbat kutib o'tirishni o'zi og'ir bir holatda kelib o'tiribdi, to'g'rimi? Mana shularni bir hozir aytib o'tishyaptiki, internet tarmog'i ishlamas ekan elektron navbat tizimini deb. Bu lokal set orqali ishlaydigan bir oddiy narsa-ku o'zi aslida. To'g'rimi? Mana shu O'rta Chirchiqda adashmasammi? O'rta Chirchiq tumanida tibbiyot birlashmasida. Marhamat. Zulxumor Mirza Saidovman. To'g'ri, bugungi kunda bu ko'p tarmoqli poliklinikamiz Nurafshon shahrida joylashgan bo'lib, lekin bugungi kunda 200 ming aholiga, ham O'rta Chirchiq tumani aholisiga, ham Nurafshon shahri aholisiga xizmat qiladi. Bu xizmat to'liq xizmat qila olyaptimi? Lekin bugungi kunda to'liq xizmat qila olyapti deb ayta olmaymiz, chunki bu ko'p tarmoqli poliklinikamiz 200 qatnovga mo'ljallangan bo'lib, lekin bugungi kunda investitsiya dasturi bo'yicha yangi O'rta Chirchiq tumaniga yangi ko'p tarmoqli poliklinika qurilishi boshlangan. Bunga 7 milliard mablag' ajratilgan. Bu muammolar shu bino bitgandan keyin ancha yengillashadi deb o'ylaymiz. Lekin aholini bunaqa ko'p navbat kutib turishi bugungi kunda ayollar maslahatxonasida bo'lganda bu voqea, ayollar maslahatxonasi mana tashkil etildi. Skrining markazi, skrining tekshiruvchi shifokorlarimiz ikkita bo'lib, bitta shifokorimiz abitgacha, bitta shifokorimiz abitdan keyin. Lekin malakali shu shifokorlarimiz yetishmasligi sababli, o'sha UZI apparati yetishmasligi sababli muammolarni keltirib chiqarmoqda. Lekin sentyabr oyiga bizga mana shu shifokorlarni o'qitish yo'lga qo'yilgan. O'sha bir yil reja tuzish boshqa narsa, bu muammoni hal etdi degani emas. Qancha vaqtdan beri mana shu muammo muammoligicha bo'lib kelyapti. Ikkita tasavvur qiling, 2 nafar shifokor yarim kundan ishlaganda, masalan, nechta bemorligini qamrab olishi mumkin? U bir mahallaga ham kichkinalik qiladi-ku, to'g'rimi? To'g'ri, to'g'ri. Ayollar 3 marta o'tadi. Bu homilador ayollar bu skrining tekshiruvidan 3 marotaba o'tishadi. Rahmat. Mana yana bir holat ko'rsatib o'tildi. Toshkent viloyati ko'chasida joylashgan tez tibbiy yordam bo'limi ko'rsatib o'tildi. Shifokorlarning bir so'zlarini eshitdik. Ular dori-darmon bo'yicha bir muammo yo'qligini aytishyapti, lekin o'sha avtomobillarni ta'mirlashga jihozlar yetishmasligini bir aytishyapti. Radio aloqa vositalari bilan ta'minlanmaganligini aytib o'tishyapti. GPS navigatsiya tizimlari bilan ta'minlanmaganligini aytib o'tishyapti. Bu kimgadir oddiy tuyulishi mumkin. Lekin bugun oddiy bir qahvaxonaga kirsangiz ham, o'sha joylardagi ofitsiantlarning qo'lida ham o'sha radio aloqa bor, masalan. Nima uchun endi biz mana bunaqa bir viloyati salohiyatini tibbiyotga ajratilayotgan mablag'lari ko'lamini oldida oddiy radio aloqa vositasi yo'q degan gapni aytish bir menimcha qanaqadir noqul emasmi? Nima deysiz, Ramat aka? To'raqul aka. Albatta, mana shu e'tirozlar to'g'ri. Albatta, mana hozir aytib o'tilganidek, viloyatimizda mana shu ratsiya bilan ta'minlash, mana shu to'lqinlar bilan zarur bo'lgan to'lqinlar bilan ta'minlash yo'nalishida qator qarorlar qabul qilingan. Mana oxirgi mana shu yo'nalishdagi berilgan topshiriq shunda bo'lganki, bu markazlashgan holda beriladi. Chunki mana shu 103 xizmatidagi to'lqin
favqulodda vaziyatlar vazirligi bilan, chegara qo'shinlari va hokazo tegishli idoralar bilan bitta yo'nalishda ketishi ko'rsatib o'tilgan. Shuning uchun yil oxirigacha markazlashgan holda butun respublikada mana shu ta'minlanishi ko'zda tutilgan. Mahalliy byudjetdan albatta bizlar mana shu Bekobod shahar va tumanlarida, Olmaliq va qator shahar tumanlarida bu narsani joriy qilganmiz. Lekin ko'rsatma shunday bo'lganki, yil oxirigacha markazlashgan holda shu ma'lum bir to'lqinlarda ishlaydigan bitta yo'nalishda ishlar tashkil etiladi. Demak, bu yo'nalishda aniq bir tadbir dasturi bor-a? Bor. Yuksalish ko'p tarmoqli oilaviy poliklinikasi ko'rsatib o'tildi. Mayli, binodagi ta'mirtalab holatlar. Buni xo'p ta'mirlab qo'yish mumkindir, lekin o'sha joydagi aholi aytayaptiki, bu joyda jarroh yetishmaydi, lor yetishmaydi, okulist yetishmaydi, rengin yo'q degan savollarni qator qilib bir aytgandan keyin o'zi nimalar bor degan bir savol ham tug'iladi. Markaziy ko'p tarmoqli poliklinikada masalan o'sha jarroh yo'q bo'lsa, okulist yo'q bo'lsa, masalan rengin yo'q bo'lsa, odamlar poliklinika sarson bo'lib yuribdimi bu joyda hozir? Bu 59-chi oilaviy poliklinika bo'lib, Yuksalish MFSda joylashgan. 18500 aholiga xizmat qiladi. To'g'ri, binomiz ta'mirtalab. O'ta yarim stavkadan tor mutaxassislarga yarim stavkadan shtat berilgan bo'lib, o'sha xirurg, stomatologlarga. Ular soat 8 dan 11 gacha ishlashadi, lekin bugungi kunda aholi uni soat 8 dan 8 gacha ishlashini talab qilishmoqda. Endi qarang, aholi to'g'ri talab qilyaptimi? Aholi haqmi? To'g'ri talab qilishyapti. Tibbiyotdagi islohot kim uchun? Aholi uchunku, to'g'rimi? To'g'ri, aholiga xizmat qilish. Bir kabinetda o'tirgan bittasi o'tirib 3 soat ishlasin desa, 3 soat ishlab ketaversa, to'g'rimi? To'g'ri. Bu bahona kim beradi tibbiyot sohasining xodimlariga? Xalq beradi, to'g'rimi? Xalq bo'lmasa, u joyda glavrachni ham, boshqa vrachni ham keragi yo'q, to'g'rimi? Nima uchun mana shu narsa zarurat, real vaziyat hisobga olinmayapti? Ana shu tor mutaxassislarni yetishmasligi ozgina qiyinchiliklarni tug'dirmoqda hozir. Mana xalq ta'limi vaziri, men innovatsion vazir deyman har doim, shu qancha muammolarni hal etishga harakat qilyapti masalan-da. O'qituvchilarni oyligini ko'taryapti, ularni rag'batlantiryapti, olis joyga borib ishlasang, shuncha ustama tibbiyotda ham ketyapti-ku shu islohotlar. Nahotki bu narsani o'sha muammo yo'q, biz hali o'sha tayyor bo'lmagan kadrni kutib o'tiribmiz degan gap bilan o'zini oqlash mumkin bo'lsa. Albatta, mana shu e'tirozlar to'g'ri. Vazirlar Mahkamasining 920-chi sonli qaroriga asosan tibbiyot sohasida ishlayotgan shifokorlarni 2 stavkagacha ish bilan ta'minlash ko'zda tutilgan. Albatta, mana shu bizlarning eng og'ir masalalarimizdan biri kadr tanqisligi. Buni hech qanaqangi mubolag'asi to'la o'zimiz ayta olishimiz kerak. Hozir mana 701 nafar bizda tibbiyot sohasida vakansiya. Vakansiya Toshkent viloyatida 701 shtat vakansiya bor degan. 701 shifokor, oliy toifali shifokorga ish bor. Lekin To'raqulov aka bilasizmi? Eng ko'p shifokorlar ish izlab yurgan shifokorlar ham bundan ham ko'p, to'g'rimi? Albatta, mana shu narsani yana aytib o'taman. Bu hali 701 bizlardagi viloyatimizda, lekin mana shu SES yo'nalishida yana qator tor doiradagi mutaxassislarga hisoblasak 1000 dan oshadi. Shuning uchun muhtaram prezidentimizning Toshkent viloyatiga tashriflaridagi yig'ilish bayonnomasining 128-chi bandida Toshkent viloyatiga doimiy ishga keluvchi shifokorlarni doimiy ro'yxatga qo'yish ijobiy hal bo'lgan. Mana bugungi kunda biz 78 nafar vrachni familiyasini Ichki ishlar vazirligiga berganmiz. Oxirgi haliga protseduralardan o'tyapti. Mana shu keyingi oylarda doimiy ro'yxatga o'tadi. Bu ham bir yo'nalishi. Boz ustiga 2 stavkani qilish bilan bir qatorda bizlarga Toshkent viloyatida kadr tanqisligini inobatga olib, Sog'liqni saqlash vazirligi ko'plab bizlarga imtiyozlar berilgan mana shu o'qishni bepul o'qitib berish. Albatta, hozir qishloq oilaviy poliklinikasida uzviy vrachlarni yetishmasligi, jarrohlarni yetishmasligi. Uzviy apparatimiz mahalliy byudjetdan bizlar respublikada men ayta olaman, mana shu eng ko'p pul ajratiladigan viloyat hisoblanadi. Birgina o'tgan yilning o'zida biz 3000 ga yaqin patronaj sumkasi viloyat hokimligi mahalliy byudjetdan olib berildi. E'tibor bergan bo'lsalaringiz, 103 sumkalari sifatli yaxshi sumkalar 100% ta'minlangan. 110 ta elektr EKG apparatlari qishloq oilaviy, shahar oilaviy poliklinikalar mahalliy byudjetlardan olib berildi.
bu bizlerde mana şu umumi olup qaraganda mahalli byudjetdan salmoqli mablag'lar ajratiladi. O'tgan haftaning o'zida 2,5 milliard so'm pul yana ajratildi. Albatta bu ajratilgan mablag'lar bilan biz kadrlarni to'ldirib olishimiz qiyindir, lekin yana bir marta ta'kidlab o'tmoqchiman, Toshkent viloyati uchun shifokorlarga doimiy ro'yxatga qo'yish ruxsat berildi. Bu juda katta narsa. Nasib esa keyingi yillarda biz mana shu yo'nalishda ishlarimiz ancha siljib qoladi. Rahmat. Endi To'raqul aka, bir narsa bor-da, tibbiyot muassasalarida o'sha ko'p tarmoqli poliklinikalarda, shifoxonalarda 0.25 dan bir ish o'rnida 4 talab odam ishlayotgan joyi bor. To'g'rimi? Mana ish joylariga vakansiya bor deyapmiz. Aytayotgan ma'lumotlar bir-biriga to'g'ri kelmaydi-da. Agar buni bir tahlil qilib, bir tizim bilan olib boriladigan bo'lsa, buni tagida ham o'sha loqaydlikka o'xshash bir yaramas illatlar chiqib keladi. Ya 0.25 ish o'rnida shifokor qanaqa qilib o'zini imkoniyatini ko'rsatishi mumkin, tasavvur qiling. Bunaqa holatlar ko'p-ku. Bizlarda 0.25, 0.5 shifokor masalasida biror bir haliga bo'lishi mumkin emas, bu o'rta tibbiyot xodimlarida bo'lishi mumkin. Mana yana bir narsani aytib o'tishim kerak, agar mana olis va chekka hududlarimizga ishlash istagini bildirgan shifokorlarga mahalliy byudjet hisobidan namunali uy-joylarning 25% imtiyozini ham to'lab berish ko'zda tutilgan. Mana bu yangilik desa bo'ladi. O'tgan yilning o'zida 27 nafar, menimcha 27 nafar shifokorni 25%lik o'sha badalni ham to'lab berildi. Bu hozir faoliyat ko'rsatib kelyapti. Albatta, mana shu ajratilayotgan mablag'lar haqiqatan salmoqli. Bu narsa masalan o'sha prezidentimiz muhim narsalardan, masalan, birinchi o'rinda o'sha tibbiyot sohasiga mablag'ni yo'naltirishda katta xislat bor, to'g'rimi? Mana lekin mablag'ni to'g'ri tasarruf etish, maqsadli sarflashda ko'p kasalliklar bor. Xo'p, va ko'p kasalliklar bor. Bundan bir shinnikkan deydi-ku, bu mablag'lardan ko'z tikib bir nima qilgan odamlar bor-da, buni ko'rdik yaqin vaqt ichida. Qarang mana, Ohangaron tuman tibbiyot birlashmasiga qarashli markaziy shifoxonasi ko'rsatib o'tildi. Bu joyda qurilish ishlari olib borilishi uchun juda katta miqdor, 250 million adashmasam, pul ajratilgan. Lekin qurilish ishlari chala tashlab ketilgan. Qurilgan joy yana buzilib kelyapti. Kim javob beradi bu uchun? Loyiha smeta hujjatlari tashkil etilgan bo'lsa, keyin o'rnatilgan tartibda ko'rib chiqilgan bo'lsa, qani qonun bu joyda? Qani o'sha nima uchun uni sudga bermaydi? O'sha shifokor gapiryapti-ku. Biz aytdik, qayta-qayta so'radik, lekin ular men bunaqa qildi deb. Bu mutaxassisning gapimi bu? Mas'ul odamning gapimi? Qani yurist uni? Nima deysiz, To'raqul aka? Bu joyda bir jinoiy harakat bormi, yo'qmi? Marhamat. Assalomu alaykum. Tog'ayev Shirqobulbek qo'lishman, Ohangaron tuman tibbiyot birlashmasi boshlig'iman. Albatta, hozir to'g'ri narsa ko'rsatildi. Bu rentgen xonamizga 250 million so'm mablag' ajratilgan. Quruvchi 2017-yil oktyabr oyida ishni boshlab, 2018-yil aprel oyida topshirish kerak bo'lgan. Kamchiliklar nihoyatda ko'p. Biz o'sha ajratorlar MCC rahbarini chaqirib, yuristimiz bilan suhbatda bo'lganmiz, kamchiliklarni ko'rsatib berganmiz. Defektni aniq qilingan. Qabul qilib olinganmi, olinmaganmi? Bu bino qurilishi tugallandi deb qabul qilib olinganmi, olinmaganmi? 2018-yil qabul qilib olingan buni. Mana shuncha kamchilik bilan nima uchun qabul qilib olindi? Hozir qabul qilib olingan bu binoni bu ishlari bilan hozir huquqni himoya qilish organlari shug'ullanyapti. Qabul qilib olingandan keyin, to'g'rimi? Quruvchi o'sha ishni oxiri yetkazish yana 86 million so'm mablag' so'rayapti. Xohlanki o'sha 200 million 250 million ichida o'sha kamchiliklar to'liq bitgan bo'lishi kerak edi. Biz o'sha bu haqida hammasi xabarimiz bor. Yaqin kunlarda Xudo xohlasa yangi o'sha xonamizga mana 17 iyul kuni 2019-yil Xitoy Xalq Respublikasidan kelib yangi S2 degan apparat o'rnatildi. Hozir xalqimizga tibbiy xizmat ko'rsatish uchun unaqa muammolar yo'q, faqat xonada defektlar bor. Lekin mana qarang, ventilyatsiya tizimlari ishlamasligi, sovutish tizimlarining ishlamasligi va ko'plab muammolar. Nima uchun xalq o'z pulini berib yana mana bunaqa jabr chekishi kerak? Nima uchun bu narsa bilan vaqtida huquqni muhofaza qiluvchi organlar shug'ullanmadi? Yoki xabar berilmadimi? Hozir xabar berilgan, shug'ullanishyapti. Yana biz mahalliy byudjetdan tuman hokimiga xat bilan chiqib, Xudo xolasa qisqa kunlarda ushbu bu kamchiliklarni bartaraf qilamiz. Men agar bizni ko'rayotgan bo'lsalar, Toshkent viloyati hokimligi mas'ullari, Toshkent viloyatidagi
faoliyat ko'rsatayotgan huquqni muhofaza qiluvchi organlar vakillariga mazkur masalani nazoratga olishlarini biz so'rab qolamiz, talab qilamiz. Ommaviy axborot vositalari to'g'risidagi qonunga binoan ommaviy axborot vositalarida e'lon qilingan materiallar jinoiy javobgarlik ochishga asos bo'ladi va buni ham eslatib o'tmoqchimiz va keyingi dasturlarimizda bu mavzuga yana qaytamiz. Bizni tomosha qilayotgan teletomoshabinlarimizdan studiyamizga o'rnatilgan telefonlar orqali ko'plab savollar kelib tushyapti. Nurafshon shahri, Turkiston mahallasi, Me'mor ko'chasi 7-chi uydan Muhabbat Usmonova. Nurafshon shahridagi tug'ruqxonada 1-aprel kuni operatsiya bo'lib ko'zim yorigandi. Operatsiya yaxshi qilinmagan ekan. Va yana bir qancha omillar rozi qilasiz deb pul so'rashdi. Men ular ustidan arz qilgandim. Ularga nima chora ko'rildi? Chora ko'rildimi deb yozyaptilar. Shunday bir holat haqida kimdir eshitdimi? Arz qilganman deyapti. Qaysi joyga arz qilinganligi yoritilmagan bu joyda. Balkim huquqni muhofaza qiluvchi organgadir, balkim muassasa rahbarigadir. Tug'ruqxona Nurafshon shahridagi tug'ruqxonada. Toshkent viloyat sog'liqni saqlash boshqarmasi onalik va bolalik bo'yicha o'rinbosar Qosimova Farida Ermatovnaman. Ushbu holat bo'yicha arizalar bizga kelib tushmadi. Aynan mana shu hozir yozib berilganlar bo'yicha olib tug'ruqxonada aniqlik kiritib buni oxiriga yetkazdirtiramiz. Rahmat. Bir savol kelib tushgan. Abdulla aka shu yerdasiz, Abduhakimov. O'rta Chirchiq tumani ko'tarma mahalla fuqarolar yig'ini Navroz ko'chasi 49-chi uydan Hilola Bekova yozyaptilar. Bosh bo'yin sohada 3 marta jarrohlik amaliyotini o'tkazgan ekanlar, o'sma oldirgan ekanlar o'sha bo'yin qismida. Nurli terapiya qabul qilganlar 3-chi guruh nogironi FTEK tomonidan ularga nafaqat ajratilishi mumkinmi deb bir imtiyoz, menga qanday imtiyozlar bor deb so'rayaptilar. Assalomu alaykum, hurmatli ko'rsatuvimiz ishtirokchilari. Bu holatda agarda u kishida hozir aktiv kasallik, ya'ni faol kasallik davri davom etayotgan bo'lsa, hali davolanish programma rejali davolanish programmalari tugamagan bo'lsa, bu kishiga nogironlik belgilanishi shart kerak. Shuning uchun bu kishi kelib bizdan tibbiy ambulator kartalaridan bayonnomalarini ko'chirib bizga nogironlikni qayta tayinlash to'g'risida qayta tekshiruvdan o'tib xulosalarni olib ketsalar, men o'ylaymanki tibbiy ekspertiza xodimlari bu kishiga o'rnatilgan tartibda nogironlikni belgilab berishadi. Bizga bemalol murojaat qilishlari mumkin. Qarang, Abdulla aka, hayit kunlari arafasida turibmiz, muqaddas kunlar arafasida. Mana shu 3 marta jarrohlik amaliyotini boshidan o'tkazgan ayolga yana u joyga bor, bu joyga bor deb yo'l yo'riq ko'rsatgandan ko'ra mas'ul xodimlar shu insonni holidan xabar olib borishlari mumkinmi? Mana siyosiy partiya vakillari bularga bir hamroh bo'lishsa tashkil qilamiz. Menga familiyalarini bersangiz tashkil qilamiz. Rahmat. Qibray tumani Yonariq qishloq fuqarolar yig'ini Fanganak ko'chasi 26-chi uydan Angrenga ish bilan borib qolgan edim, ko'chada mazam bo'lmay tez yordam punktiga kirdim. Tibbiyot xodimlari o'tirib turing deb yarim soat yo'q bo'lib ketishdi. Menga hech kim qaramadi. Men bemorga, mana bemorga munosabat. Bu tashkilotni ham kimdir nazorat qiladimi deb yozyaptilar. Angren shahrida endi qaysi tibbiyot tez yordam stansiyasiga kirganligi aytilmagan bu joyda. Lekin mana shunaqa bee'tibor munosabatda bo'lish bemorlar sog'ligiga bu yaxshi emas. Agar bir opa imkoni bo'ladimi bir xizmat tekshiruvi o'tkazishni fuqaro bilan bog'lanib. Haqiqatan har bir muassasaga kirishda bugun o'sha video kuzatuv moslamalari o'rnatilgan. Bemor haqiqatan shunday bo'lsa, unga sovuqqonlik munosabatda bo'lingan bo'lsa, unga bir o'sha shifokorlarga bir chora ko'rish mumkinmi, To'raqul aka? Albatta ko'rish mumkin. Mana hozirgi mana shu holatni o'zi haqiqiy bir achinarli holat. Albatta mana shu tizimimizda biz afsuski bu yot emas. Buni biz hech qachon inkor qilmaymiz. Albatta mana shu to'g'ri targ'ibot tashkilot ishlarini olib boramiz. O'zimizda mana shu hali kutilmagan reydlarni o'tkazamiz. Nisbatan o'zgarish bor, lekin hali bu shoshilinch tibbiy yordam yo'nalishida 103 xizmatda qilinadigan ishlar hali talaygina. Rahmat. Yana bir savol Olmazor tumani. Olmazor tumani kechirasizlar, buni Toshkent shahri mutasaddilariga albatta yetkazamiz. O'rta Chirchiq tumanidan Eshon Xojiyev Baxtiyor yozyaptilar. Men 2-chi guruh nogironiman. Poliklinikamizda onkolog shifokor yo'q. Bu masalani hal etilishida yordam so'raymiz deb yozyaptilar. Poliklinikalarda onkolog shifokorlar bugun yetishmasligi masalasi muammo bor, lekin ehtiyoj nimani hisobiga qoplanyapti?
O'rta Chirchiq tumanida poliklinikasida onkolog bor. Hozir mehnat ta'tilida bo'lsa kerak, bunga aniqlik kiritib, albatta u kishi bilan bog'lanib javobini yetkazamiz. Rahmat. Toshkent viloyati Zangiota tumani Xonobod qishloq fuqarolar yig'inidan yozishibdi. Meni yosh qizim bor, u qandli diabetga uchragan. U hozir 2-guruh nogironi zobi bor. Endokrinologiya institutiga order olishim kerak, ammo menda order berishmadi. Yosh bolani sog'lig'ini tiklash uchun o'sha yerda yotishga haqqim bormi meni deb so'rayaptilar. Albatta, haqqi bor. Endokrinologiyaga, viloyat endokrinologiyada ular nazoratda turadi. O'sha joydan yo'llanmalar beriladi bolalarga hammasiga nima qilib jo'natish mumkin. Shu bular agar muammolari yechimini topmasa, aynan obzdravga, viloyat sog'liqni saqlash boshqarmasiga, onalik va bolalikka bemalol murojaat qilib, muammolarni hal qilishda anaqa qilamiz. Agar sizga uchrashsalar, yo'l-yo'riq ko'rsatib yordam berasiz. Rahmat. Zangiota tumani Alim Buva mahallasi, Abdulla Qodiriy ko'chasi, 21-uydan Orif Yoqubov. Birinchi tez tibbiy yordam mashinalari qachon yangisiga almashtiriladi? Feldsher mutaxassislarining malakasi qancha muddatda oshirilib turiladi? Aksariyat feldsherlar savodsiz deb yozyaptilar. Avvalo mana shu tez yordam mashinalarida Damaslar hali ham xizmat vazifasini olib boryapti. Bir gap bor-ku, masalan bizda deydi, pulni o'sha qimmat mashinada tashishadi-yu, odamni Damasda tashiydi degan bir haqli e'tirozlar uchrab turadi. Xalq bilan muloqot degan Facebook'da bir guruh bor, ko'p bora ta'kidlanadi. Aynan bu bo'yicha mana shu tez yordam mashinalarini almashtirish bo'yicha mening fikrim jamoatchilik portaliga ham petitsiya joylangan edi. Hozir menda taqdir haqida ma'lumot yo'q-u. To'raqul aka, albatta gapingiz to'g'ri. Mana shu oxirgi 3 yil mobaynida 80% mashinalarimiz yangilangan. Hop, avtoparklarimiz yangilandi. Aksariyat Damas mashinalarida mana sog'liqni saqlash vazirligi Damaslar Damasga yangilandi. Damaslar Damasga yangilandi. Albatta, bu vaqtincha. Bu vaqtincha. Mana yil oxirigacha sog'liqni saqlash vazirligi 250 ta Hyundai mashinalarini xarid qilib mana tarqatadi, razryadkasi bor. Mana sir emas, o'zimizning viloyatimiz ham oxirgi mana shu 6 oy mobaynida 7 shunaqa mashinalarni oldi. Bu mashinalarni biz Bo'stonliq tumaniga, endi hozir yoz payti bilasiz, juda katta oqim o'sha yerda Angren shahriga qo'ydik, chunki o'sha katta trassa vodiy yo'nalishida keladi va Chinoz, Yangiyo'l tumanlariga qo'yganmiz. Albatta Zangiotaga ham yil oxirigacha mana shu maxsus avtomashinalar qo'yiladi. Qolaversa mana shu Toshkent viloyatini tog'li mintaqaligini hisobga olib, bir aviatsiya xizmatidan foydalanish bo'yicha ham bir paytlar bir dastur ishlab chiqilgan edi. Bu xizmatdan bugun tibbiyot muassasasi, sog'liqni saqlash viloyat boshqarmasi foydalandimi, foydalanmadimi, menda bu haqda ma'lumot yo'q. Lekin katta ish boshlangan edi. Umuman mana shu hozirgi mana siz aytayotgan shu gaplar, mana shu taklif etayotgan so'zlar bizlarni o'zimizni ham mana shu olib borayotgan nafaqat ishlarimizda qolaversa bir qismi orzu bo'lib turibdi. Men bitta aniqlik kiritmoqchiman. Toshkent viloyatini markazi etib mana 2 yil bo'ldi Nurafshon shahri tashkil etildi. Nurafshon shahri. Barcha viloyatlarda o'zini markazlari bor. O'sha markazlarda viloyat davolash muassasalari joylashgan. O'sha markazning o'zida. Bizda Toshkent viloyat markazi bo'lmaganligi uchun davolash profilaktik muassasalarimiz 11 hududda joylashgan. Chirchiqda 6 ta, shahrimizda Toshkent poytaxtimizda 5 ta, Angrenda 2 ta, Yangiyo'lda va hokazo 11 ta hududda joylashgan. Endi mana shu Nurafshon shahrida kelajakda muhtaram yurtboshimizni tashriflarida ham bu bayonnomaga kiritildi, bu taqdimotlar o'tkazildi. Bu yerda tibbiyot shaharchasi tashkil etilishi rejalashtirilgan va buning konsepsiyasi Vazirlar Mahkamasiga kiritildi. Albatta mana shu yerda vertolyot xizmati ham yo'lga qo'yiladi. Albatta, chunki katta islohotlar olib borilayotganda bu ishlarni amalga oshirish bugun mumkin. Hamma harakatlar, hamma bir maqsad o'sha el sog'ligini ta'minlash uchun olib borilyapti. Bugungi dasturdagi ishtirok uchun sizlarga minnatdorlik bildiramiz. Tele tomoshabinlarimiz nomidan bizning keyingi ko'rsatuvimiz 14-avgust kuni 17:00 da efirga uzatiladi. Unda Toshkent viloyati hokimligi mas'ullari bilan birgalikda qishloq xo'jaligi sohasini rivojlantirish borasida amalga oshirilayotgan ishlar xususida suhbatlashamiz. Aziz yurtdoshlar, siz bilan keyingi dasturlarda uchrashguncha xayrlashib qolamiz. E'tiboringiz uchun tashakkur.